Azizlar, siz mening yurtim telekanalda omon-omon tongi ko'ngilochar dasturini tomosha qilmoqdasiz va biz mehmonxonadamiz hamda hurmatli mehmonlarimizni sizga tanishtirmoqchimiz. Demak, qarshi olishingiz mumkin elimiz ardog'idagi san'atkorlar Ma'ruf aka Otajonov hamda Mehnat Shuhrati ordeni sohibasi Masudaxon Otajonovalar. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bormisiz, omonmisiz? Bormiz, omonmiz. Ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Kayfiyatlar qanday? Sizlarni urintirib qo'ymadingmi? Yo'q, yaxshi kayfiyat. Kayfiyatimiz yaxshi. Ko'z tegmasin. Endi bugun sizlar bilan juda ham bir ham ijod tomondan, ham hayot tomondan suhbat qurishga ahd qilganmiz. Birinchi savolim shundan iboratki, hayotingiz davomida ham baxtli, shuning bilan birga sinovli kunlarga bardosh berishda bir-biringizdagi sadoqatni qanday saqlab qoldingiz? Bu mehr, bu vafoning siri nimada ekan? Bilmadim, bir so'z bilan ta'riflash o'zi boshqacha bo'ladi. Chunki oilada mana 30 yildan oshib qoldi turmush qurganimizga ham. Nabiralar ham katta bo'lib qoldi. Baribir odam turmush o'rtog'ing bilan baribir yoshing katta bo'lgan sari mehring ham to'lib boraverar ekan. Bir-biringa suyanib ham qolar ekansan. Gap so'zsiz, boshqa narsasiz shunda bir-birimizga mundoq qaraganimizdan yo bir bir harakatimizdan o'zimiz bir-birimizni tushuna bilar ekanmiz. Menimcha shu qarashlarimiz ham shu bir-birimizga sal nimalarimiz ham ehtimol shu mehr bo'lsa kerak deb o'ylayman. Shuncha yillik bir turmush hamma barcha qiyinchiliklar ham, qanaqadir bir yaxshi kunlar ham, yomon kunlar ham hammasi bir jamuljam bo'lib bir o'sha kunlar hammasi bir mehrga aylanib qolar ekan. Shu oxirida aytishadiki, qariyalarimiz aytadiki, qariganda bir-biringa suyanchiq bo'ladigan, baribir suyanchiqing bo'lishi kerak degan so'zi bejiz aytishmagan ekan. To'g'ri, to'g'ri. Shuning uchun men bir tomondan shukrona ham keltiraman, shukr ham deymanki, suyanchig'im bor yonimda. Bir bitta g'ami o'zim chekmaymanda, bular bilan sherik bo'laman, suyanchig'im bor. Bularniki bo'lsa menga aytadilar, men bo'lsam, hattoki nabiralar birondan bo'lsa ham menga aytadilar. Men aytamanki, to'g'ri. Shuni o'zlariga o'ziga aytsalar bo'ladi-ku. Chunki odam bir-biriga suyanib qolar ekan-da. Chunki shu narsani men qilishim kerak shu narsa. Chunki odam qanaqadir bir nima bo'lib qolar ekan-ki, suyanib qolar ekan-ki, farzandlarga berilayotgan mehri ham ba'zan shunaqa bo'ladi-ki, bular men orqali beradilar-da mehrni. Men ham biror narsa bo'lsa shu farzandlarga siz shuni ayting, siz shuni ayting, shuni bajarsin deyman. Menimcha shu mehr bo'lsa kerak deb o'ylayman. Suyangan bog'ingiz, ishongan tog'ingiz, umrlar uzoq bo'lsin. Ilohim, ilohim. Endi bilamizki, Masud opa, siz hamisha xushchaqchaq insonsiz. Tomoshabinlar, sinchkov tomoshabinlarimiz shuni sezishgan, kayfiyatingizni doimo ko'taringki. Ma'ruf aka esa mana hozir ham juda jiddiy bo'lib o'tiribdilar. Yoki obrazdamisiz bugun ham? Yo'q, charchaganman. Shuni so'ramoqchi edik. Hayotda ham shunaqamilar yoki faqat sahnada shu jiddiy rollarni ijro etayotganda mana shunaqa jiddiymilar? Yo'q, bular mana bizi Muqim teatrimizda super qaynona spektaklimiz 20 yil davr surdi. 20 yil o'zini tomoshabinini yo'qotmasdan shu spektakl keldi. Shu spektakl komediya, sof komediya spektakl rejissori bo'la oladilar. Bular juda komediyani juda ham ustasi, juda ham. Faqat o'zlari bunda tashqi ko'rinishdan bir jiddiy odamga o'xshaydi, lekin bularda ham bor. O'zim rol o'ynasam, salbiy narsani xohlaymanda. Nimagadir hamma narsa o'zi o'lchab berilgani, kimnidir qaysidir aktyor o'zini amplasi bor. O'sha o'zini yo'nalishi bo'yicha ketgani yaxshi degan xulosa butun tanamga o'rnashib qolganmi? Masalan, Murat aka master insonda, Murat Rajabov komediya janri bo'yicha master va boshqa janr bo'yicha ham master. Yoki Abdul Xayirov. Muhammad Iso. Muhammad Iso. U ham komediya bo'lganda faqat ko'z oldimga o'shalar keladi. Ular masterlarda o'shalarni orqasidan bunday ergashib borishni xohlamayman, baribir yengilishim bilaman. Men tan beradigan san'atkorman-da. Shuning uchun men o'zim yo'nalishim shu bitta bo'lsin desam, u hayotimga ham o'tib qoldi-da. Ko'chada ham kulib yuring dedi, ha deyman bo'ldi. Agar navaralarim bo'lsa, bilan bo'lsa maza qilib kulishaman. Spektakl qo'ysam,
Teatrda neşte spektakl koyganmısın, hamas komedi. Oşa hicran spektakl, super kaynana, soy hoca operasyası, Gülah Kuzga turt, aşık, hamas komedi de. Oşa oyun olmagan komedi rollerinizin rejissörlik taraflama çıkarıp yuvarlayın. Oşa bilen, mesela teatrda Alişel Otaboyevler, hakiki komik aktörler de ular. Ular ozi şundagam a'lo darajada bajaradi, lekin men yana nimandir qo'shim kerak. Komediya ozi eng qiyin janr hisoblanadi. Eng qiyin bu drama, tragediya, bu farslar ishlasa emas. Komediya unda mana fransuz komediyalarini ham mazalab ko'ramiz. Ko'ramiz va kulamiz. A bizda ularda boshqalarlik yo'q. Komediya jiddiylikni talab qiladi. Jiddiy o'ynasangiz mazza ko'raverasiz. Aslida har bir tomoshabinni kuldirishdan ko'ra yig'latish osonroq deyshadi. Yig'latish oson. Haqiqatan ham yig'latish oson. To'g'ri. Adina ona jon deb oddiy tomoshabin voy bechora ekan dedi. Yig'laveraver. Yo, komediyani bilmadim, juda qiyin narsa ekan. Men shu aktyorlikni bitirganman, musiqali dramada. Keyin rejissyorlikni ham o'qidim. Keyin kaskadyorlikni o'qidim. Endi hozirgacha o'qiyman o'zim. Qoyil. La. Sababi o'rganish ko'p. Hali ham izlanishdasiz demak. Hayot maktab. O'rganaman. Ko'chada har bir insonlarni detalgacha o'rganaman. Ertaga qaysidir obrazni yaratish kerak bo'lsa, o'sha obraz yaratish qiyin-da. Rol o'ynash oson. Odamlar rol bilan obrazni ikkalasini tenglashtirib qo'yadi. Yo'q, rol boshqa. Obraz yaratish ko'chadagi bir devonani yo darvishni butun to'liq holatini, xarakterini olib sahnaga olib chiqish yoki kinoga olib chiqish bu obraz yaratish deb o'ylayman. Men shunaqa deb o'ylayman. Men buni ustozlardan buni bilganman, Shukr akalar, Nab akalar yoki boshqa hamrohlardan. Oxirgi shu teatrga kelib Hamza Umarovni hayotini juda bir 100% bilmayman, lekin teatrda ishlagan davrlarini bilaman-da, nimaga bu odam kulmaydi haqiqatan ham-da? 62 yoshda qo'lda tilla anaqa nima deydi buni taqadigan bo'yinda o'sha anaqa i marlyovka ko'ylak o'sha paytda 80-chi yillar hatto modasi bo'lsa-da i shunaqa yurib qo'yadilar 62 yoshdagi inson biz yoshlardan ko'ra zo'r yuradilar tetik deng ha assalomu alaykum va alaykum assalom u ham o'zi eshitadi balkim yon ham eshitadi jiddiy odamda qani endi biz ham shunaqa inson shunaqa aktyor bo'lsak deb rosa havas qilganman lekin niyat qilib qo'yganman teatrga kelgan yilimdan shu insonni yo'lida ketaman deb qo'ygan ekanmanda i qanchadir miqdorda bo'ldi qanchadir miqdorda bo'lmadim shu insonni yo'lida lekin salbiy mana shu rollarni o'ynash salbiy insonlarni xarakterini ochib berish mana butun tanamgacha yopishib qolganday bo'ldida shuning uchun ham mana qayerga borsam kulang deydi kulmamcha haligi anaqaligi ham kulolmaymanda gapiradi latifa askiya askiyani zo'raga kulaman bo'lmasa kulmayman ichlarida kuladi ichimda kulaman vaha deb kulish yo'qda bizda ovozlar ovoz chiqarib lekin buni mayli u keyin aytaman bo'ldi savol o'tavering yo'q aytavering yaxshi ketyapsiz yo'q yaxshi ketyapti hozir boshlab qo'ydingiz endi tengang ichimizni qizdirib qo'ydingiz narsalari borki navoramiz bilan o'ynayotgandagi bir oylab ko'rmaydida navorasini borib olib keling deydi xo'p deymanda borib qizimni navoralarimni hammasini olib kelamanda shunaqa sog'inib kutadida uch minut uch minutdan voy asalli qizim bolalar deb targa qal deydi ana unda nima kulmaslikni iloji yo'qda shunaqa jiddiy tur yo'qol san nayoqqa bor san yoqqa bor hech kim xalaqit bermaslik kerakda mana shunday qilib televizordan ko'z uzilmaslik kerak serial nima bor ha o'sha serial nima bor o'sha sanga biror narsa beramiz bundoq qaradi bo'ldi keyin man o'zim navoralarimni o'zim olib mana bunga maza qilamanda buni o'sha paytdagi holatini man o'zim masalan yuzda mimika bilan qilib beraolmayman ustimdan kular ekanlar mana ochiq bilib oldim to'g'ri endi betga aytgani zahri yo'q o'ylab ish qilgan sal ko'proq yaxshi ko'rib turaman onasi endi biz boshlovchilar jurnalistlar hamisha qiziquvchan bo'lamiz ayniqsa sevgi borasida aytingchi sizlarni taqdir qanday uchrashtirgan ilk uchrashuv ilk dil izhorlari qanday bo'lgan agar sir bo'lmasa albatta
Ben kop etken masayı doğruyum. Biz birbirimizde diliz halkımız. Doğru, acaba. Bula buna kadar seviyiz halkıladık. Hani kurup durursunuz. Buna kadar odam gokşamaylık. Odam gokşamaylık. Yok. De algı sevişi bir romantik numaralı yürüdüken bulmamasla. Dengelçiler. Çünkü dengelçiler. Uşu yaşlı vaktlerde hem şuna kıydılar. Şuna aytır, hey, Maksuda, man sana olamam digerler. Şu romantik numaramız şu bu. Anasın. Var ya şu. Şu, bitti. Ma upatta sen sırama gelmez, sizle gelmez. Ha, siz olamam digerler. Ma sizge gülenemem ben, sen bu okey, cinli, man o böyle digerler. Ma sizge tiyemeyim ben digerler. Bu ağır kol mırzaya digerler ki yor bu. Ha, tanıyımız. Biz şimdi bitti joydanmış, Tojikistanlıyımız. Ha. Tiyatrımız 86 yıl bu kep kaldı. Kocam ya, yaş görünüp kaldı da. Ha. Bu ağır uşağını kaplaşıp yer, ma kılsın, uyulenemem dedim. Ayet dedi, bok dedi. Bunda bana kadrede aktörle öyle durardık. Yettiğinci etaj mıydı? Şimdi karada, maksına kaldım da kara. Maksına güvülenemem dedim. Cinleme dedi, bu oldu. Uşanlarken adreslerini bilim oldum da. Sorama gel de şimdi. Doğru uyumuzda su içiyor. Onlar rahmetlikle, ne diyeyim ki? Davulatlarına kadar, telefonları bular, telefon kılıp. Palancı öyle, palan oyla varırken, yolda şu oyadırken, otası varırken, Ay muhandıgın onası var ya, kadar bara var ya. Barıp hemen yani ne yap gelip bu elde falan işkini tuğya geldi. Çünkü kaynanam naman geldi ge kendi de. Ha o yüzden. Bu le Tacikistan'ı. Tacikistan ge kaynanam mı kaynatamla opkit kene geldi. Şunun için naman genden. Kelin kılamadı geldi. Degenler gelip üçüne yakıp koydu. Yine uyardı naman genli uzdu. Bulanı turta halalar bu geldi. Ulağa cüde yaşlı makul kegende, ula bağırıp, kegin bizi kege boğay, ula 5 yıldan beri yürüdü, ula oşu okuş davrıdan yürüşedi deyse, uydakilerden yüreği yorulgan, lakka işanışken, hemen arsani kılıp patat, uyla geçe, fatihala geçe kılıp, bulup kegenem, o vaxt yeni sot gelip, telefonla bulmakken, kongrak kılışken, sen burayı sorup, açsan bulmaz mı dedi, bana yani bir burayı kılışken. Burayı, bari ya, 3 ay görgen mi hala? Aynen. 3 ay, 3 ay. Şuna kılıp, tuyup gitken. Bu takdir. Ya, takdir. Doğa şükürün, hiç kıyısın. Bu kararlarsadan ne olamayım ben. Kostik masan, bugün yukunda baxtli, mustahkem ve ibrat kılsa arzgulik, ailelerden biri bulup yaşayıp geliyap sizler. Rahman. Doğa şükür. Şuna kılıp. Hakkı kocuğa, şunda korun etken bu şey yaş. Albatta. Ya, aslında diyem hocam şunda, kim? Barabar, yakışıyam kuradı, yomanam kuradı. Ben yüzümge doğrudan doğru etlerdi. Yoman adamsız dedi. Çakırmak şubu ise, eke deyişi mümkün ya, hey anam. Deyişi mümkün ya. Ey yoman adam dedi. Ben bilemem, benden başka hiç kim yok aldım. Ha deyim ben. Ben sizi yoman kuramam dedi. Rahmet deyim ben, başka hiç ne sevdim ya. Neme geçse, falan roldu. Oy, oy, bu roldu. Bu şu derece bir yaman rol oynama yapmak istesem, bari bir yamansız dedi. O ciz iki ağız gepleşken dedi ki, ya tabi şuna kadar mı sizdi? Ben nelem yakışı oradan ben dedi. Yani ne mi kibereyim hazır? Kalkla nasıl sayısı kibereyim mi? Kud demeyi aslında böyle kendi gepleşsem, şuna kadar bir gepleşeyip duradı da, kol dedi ki, bozal kıyken mesela bozal sümke koyuladı. Ketti tarihten boşlanıp, anı rol İngiliz, Fatimaz'ı kuradan kurgen de öyle. Fatime Zuhra da şu tohta kıyışırken rol oynayken var. Ehin de kıyışı. Bu adam hatta külüşüyen bilmeken adamdı. Şöyle kadar topu oynayken ben de. Hemen yakı çakaman öyle kanka. Bolta çekken de. Rustam Madiyev Rahmanli. Maruf bir de külgü topkendi yani. Eken adamlar ki ne dedi? Yaman. Gaşını kestirdi. Gaşı kendi sahne iş koydu. Böyle başka külgü yok da. Atrop yanımdaki partnerlerim marza kılıp külüşerdi ama diyeyim ben böyle. Hani o pastan ha ilahım ağzından kan ekesin sen canım eyle gibi. Kullarını masaya yakalardı. Tamaşa bile şuna yakalardı. Ondaki maza kovarızdı. Ula karga gendiğinde vay şuna yaka maza kılı oynayızdı. Şimdi Maruf Aka, Masud Apa, sizler kopla ustazlarını kulu da katta bölgen sizler. Ve şüphesiz ustazlarını her bir uygiti, nasihati, hatta ki tersekiz ham bir maktab. Endi hozir nimagadir yosh aktyorlarimizda bir sahnaga bo'lgan mehr susayib ketyaptimi, mas'uliyat kamayib ketyaptimi? Ular ularga shunday o'g'itlar berib turasizlarmi yoki mayli nima bo'lsa bo'ldi, endi bularni tarbiyalashning ilojisi yo'q degan bir to'xtamga kelganmisizlar? Ana o'sha ikkinchi gapingiz
mayli degan narsa bor. Ana o'sha yomon bo'lib qoldi-da hozir. Har qanday teatrda ham bilasizmi, men poytaxt teatrida milliy teatrni xodimlarini aktyorlik sostavi bo'ladi, pokoleniyama pokoleniyama bor. O'shalarga baribir ilohim umr uzoq bo'lsin deyman. Bizi teatrimizda nasihat qiladigan odam kamayib yo'q, kamaymadi, yo'q ketdi. Muqim teatrida. Butun gigant aktyorlar o'tib ketdi. O'sha Ayadam tortib Razak Hamrayev, Hamza Umarov, Fazil Ahmedov, Fazliddin Fayyozov va hokazo va hokazo Farog'at Rahmatova bo'ldi. Ravshan aka, Salih aka, Rustam Madiyev bular o'tdi-da hamma bir xil bo'lib qoldi. Lekin bir xil bo'lganda ham 1 yil, 2 yil oldin, 3 yil oldin bitirganlar ham bor. Ularga nasihat ularning nasihatini olmayapti. Sabab bilasizmi bitta narsa? Teatrga, spektaklga bo'lgan munosabatini ko'ryapti-da. O'sha munosabatini ko'rib turib, uni gapirgan o'g'itini olmayapti. İçide gapiradi, o'ziga gapirmaydi. Siz o'zingiz avval sahnaga bo'lgan mehringizni bir ko'rsatib qo'ying. Men o'shandan kelib chiqib siz yo'lingizdan ketaman degan narsa buni ichki monologi turadi. Milliy teatrda mana Erkin akalar, Yodgor akalar bular o'zlaridan keyingilarni ham o'rgatib boryapti. Mana rahmatli ilohim joylar jannatda bo'lsin, Abdurayimni ham, Patqirlarni ham. Bular o'shalardan keyingi odamlarda. Fotihlar, mayli Fotih hozir o'z yukingda ish qilsin, Bekzodlar, Tohir Saidovlar bular mana erkaklarni aytayapman, o'shalardan keyingilari undan keyingisiga baribir sahnaga bo'lgan munosabatda mehrni, halollikni sahnaga bo'lgan halollikni hammasini o'rgatib boryapti. Gapirmasa ham qilayotgan mehnatidan ko'rib turibdi. Kinoga bo'lgan mehnati, televizionda qilinayotgan ishlar mehnat bu ham, teatrda bo'lgan mehnat bu ham, ish hammasini ko'rib turib bolalar tarbiyalanyapti. Lekin hozir bizning teatrimizda, Muqimiy teatrida bor bunaqalar. Mana Mariya opamiz bo'ldi, Layno opa, Dilara opa, Odina opa va ulardan keyin Maqsuda, Mehra, Norpasha, Muhabbat mana shular qoldi. Lekin hozirgi kelayotgan bolalarni tarbiya masalasi ijoddagi tarbiya, sahnadagi tarbiya bu nariyoqdan boshlanmadi. Institutdan bunaqa narsa o'rgatilmadi. San'at instituti hozir men bilmayman, men yomonlashga haqqim yo'q, meni kechirsin, hammadan kechirim so'rayman. San'at instituti teatr boshqa joy, bolalar teatrda borganingizdan keyin o'zingizdan 2 yil 1 yil oldin borgan san'atkorni hurmat qiling, o'zingizni bundoq qilib tutmang deydigan ustoz san'atkorlar, o'qituvchilar qolmadi deb o'ylayman, xolos. Avvalgi biz o'qigan davrdagi yaqin kungacha Turg'un Azizovlar dars berardilar. Turg'un aka o'zlari tarbiya bergan bolani milliy teatrga olib kelib ishlatyaptimi? Demak, Turg'un akaning yo'lidan ketadi tarbiyasi shu. Endi bizning sohamiz juda qiyin, musiqali teatr. Bizda ovozimiz zo'r bo'lsa, bo'ldi, men buni bir tinga olmayman. Aytsam, men tenor ovozman dedi. Sen tenor ovoz bo'lsang, aktyorlik mahorating temir. Nulu. Şunu bilmeyaptı man zorman. Yok, bu notoru nasıl? Hamza Umarov'daki insanlar, Razak Hamrayev'daki insanlar Uzbek sanatıge haykelli tilleden kurgan insanlar. Ve hakaza başka sanatkarlara. Farag'at Rahmatova'lar tilleden avaz bilen, sahnedeki icrası bilen kurup etti. Bir artasını köçede assalamu aleyküm size bundaq qilgan narsasini hech kim bilmaydi. Eshitmaganmiz ham. Da. Hech kim eshitmagan bunaqa insonlarni. Lekin endi hozir tarbiya baribir institutdan boshlanadi deydi-yu. Maktab deymiz. Maktabda bunaqa narsa yo'q. Institutga keldimi? San'at instituti faqat. San'at instituti birinchi kursidan boshlab turib, shunday changni qo'lingga olganda yalab ko'rgin. Changning mazasi bormi, yo'qmi? Changda maza bo'lmaydi. 5 barmog'i bilan bunday qilib yana ko'rgan. Nima o'yladim? Bunday olib qaysang loy bo'ladi. Ana shu loyning mazasini bilish kerak. Loyning mazasi teatrda. Loyning mazasi sahnada. O'shanaqa narsa bo'lsa edi, qani edi hozir bir-biriga bo'lgan hurmatlar yana ko'paygan bo'larmidi. Bor.
zor bollar, zor kızlarımız var. Hürmetli kızlar, hürmetli yaşlar, ben hiç kesinlikle yönetkenim yok. Albatta. Ben bor nesanı yapardım. Albatta. Hapı o şeyle, o şeyle. Aslında hazır siz aytyapsiz ki, oli ta'lim dargohlarida shuni o'rgatadigan insonlar yo'q deyapsiz. Lekin menimcha tarbiya bu oiladan boshlanadi. Albatta oiladan. Oiladan ota-onalar baribir o'sha farzandlarini qaysi yo'nalishda ketishyapti. Ustozingga mehrli bo'l, har bir gaplaridan o'zingga bir maqsad tuygin degan fikrlarni olg'a surishlari kerak nazarimda. Shuning uchun umid qilamizki, ustozlarni bellardan, qo'llardan mahkam tutib, bugungi kun yoshlari ularni har bir o'g'itidan bahramand bo'ladigan davrda yashayapti. Chunki hamma sharoit bor, hamma imkoniyat bor. Ustozlarga bir og'iz murojaat qilib, menga biror bir narsani o'rgating deysa, yo'q deyshmaydi. Qaytanga xursand bo'lishadi. To'ppa-to'g'ri. Men mana bu monologda, monolog emas, monolog deb biladi endi hamma. Men o'zimga gimin deb olganman da, qani xohla o'z qadri buzilqvoringni qatl et. Mavraunlahır sarkatiydin haydab tak kılgıl baz ihtiyar sendedir. Lekin otayın kılgan işlerine, otayını şagird ve ustazlarına tekmegeysen. Teksen al-kasos ul-min al-haq, hiçbir yamanlik cezasız kalmaydır. Ulubek. Ulubek kimden terbiye aldı? Amir Timur'dan terbiye aldı. Mayla, otası Şahruh Mirza olsa Şahruh Mirza Amir Timur'dan terbiye aldı. Bana şu nesli uğut bu. Otasını kılgan işi, bola için ustaz ve şagirdlerimge tegme geysin deyipti. Eğer ben yaman bu zaman şagirdimge tegme, şagirdim indi ekip koygen nıhal manasını yapıyordu. Kani indi hamma soha, bir de sanat ama hamma sohada birbirine bugün kurmak olsa bu, bizi devletimizdeki boy devlet yok hiç gayrı. Büyük devlet. Bundan da yani boydu, boylik bu maneviyat. Boylik bu köşedeki madeniyat. Sanatkorumda kursa, oh, yaş kiyinere geldim. Ben afsus ki, indi kiydim kostüm. Ben futbolkada yürüyemem. Futbolkada sportif kiyimde de yürüyemem ben. Ben sanatkor demesiyem, kapı olmayayım ben. Desem, indeneyim ben. Lekin bana sanatkor uzunu madaniyatı bilen, yürüyüş duruşu bilen, hamısı bilen. Doğru. Halka, ne dedi? O'rnak bo'lish. To'g'ri. Ana endi birozgina chekinish e'lon qilamiz. Biz sizlardan intervyudan oldin maxsus savollarga javoblarni olib olgandik. Mana shu savollar va javoblar yordamida bir-biringizni qanchalik yaxshi bilishingizni tekshirib ko'rmoqchimiz. Agarda qarshi bo'lmasangiz, saqolda 30 yil muddat bu kichkina muddat emas. Bir-biringizni ancha o'rganib olgansizlar. Buni hozir sinovdan o'tkazamiz. Demak, savolimiz sizdan boshlanadi. Savollarni imkon qadar qisqa va tezroq javob berishga harakat qilasiz. Oylik olgan kuningiz nima qilasiz? Menmi? Siz? Uyga olib kelib bekitib qo'yaman. Noto'g'ri. To'g'ri. To'g'ri. Xo'p, Ma'ruf aka oyga chiqib ketyaptilar. Nima olib tushlarini aytgan bo'lardingiz? Bilmasam. Nahotki. Oyga? Oyga uchib ketyaptilar. Mayli, o'zlari sog'-salomat chiqsinlar. Bizda boshqa javob bor. Bozor qilib tushing. O'zicha ichimda shunasi o'tdi. Aytish kerak edi. Ha. Qaysi yovvoyi hayvon bilan gaplashib o'tirardingiz? Mushuklarga gapirishim mumkin edi. Bizda boshqa javob varianti bor. O'zi bilan o'zi gaplashib o'tiradi dedilar. O'zi hayvonlarni uncha yaxshi ko'rmayman. Hayotingizdagi eng qiziqarli 3-ta kunni sanab bering. O'qishga kirgan, Toshkentga kelgan. Xo'p, xo'p, yana. O'qishga kirganim. Xo'p. Uchinchisi. Hamda yerga tekkan kun. Voy, endi yana. Teatrga ishga kelgan. Bizda boshqa javoblar bor. Birinchisi Super qaynona spektaklidagi ijroingiz. Ikkinchisi nabiralarni ilk bor buvijon deb aytgan kuni va o'z onalarini taqlid qilib maroq bilan kulishlari. Sizni qanday qilib xursand qilish mumkin? Hamma narsaga xursand bo'laman. Yaxshilab o'ylab ko'ring. Ayollarni jonu dili pul. Pul olib kelsa xursand bo'ladi debdilar. Ya'ni dilni yayratadigan ham, tilni sayratadigan ham, oilaga huzur halovat bag'ishlaydigan ham bu pul. Javob uchun rahmat va davom etamiz. Eng yaxshi ko'rgan serialingiz qaysi? Qora niyat. Turk seriallari, to'g'ri. Qaysi biri zavqliroq? Tandirda non yopishmi yoki sigir sog'ishmi? Siz uchun? Men uchun tandirda non yopish. Qoyil, qoyil. Oilada kelishmovchilik bo'lib qolsa, kim birinchi qadam bosadi? Men.
Qoyir. To'g'ri. Bor ovozingiz bilan baqirmoqchisiz. Qaysi joyni tanlardingiz? G'or ichinimi yoki suv tubinimi? G'or ichini. Suv tagini dedilar. Bular. Sizga berilgan sizga berilgan savollardan toshlar qulaydi. Ko'piga, lekin to'g'ri javob berdingiz. Qoyir. Aha. Endi navbatdagi savolimiz. Endi bu nima degan ekan bu? Endi Ma'ruf aka sizga. Ma'ruf aka. Ma'ruf akani bir ko'rishda qanday inson deyish mumkin? Yomon inson deyish mumkin. Deyarli yaqin qo'rqinchli deb javob berdilar. Ma'ruf aka qaysi rollardan hech qachon uyalmaydilar? Hamma rolimdan uyalmayman. Amir Temur rolidan javob berdilar. Qaysi feelingiz uchun doim pand yeysiz? Shartdagi gapiradigan odam. Qo'pollik, deyarli bir xil. To'g'ri, deyarli. Yaxshi ko'rgan qo'shig'ingiz? Maqom yaxshi ko'raman. Mumtoz. Anaqa haligi ashulachi qiz otilmaydi. Dilnoza Siyamiyeva. Dilnoza Siyamiyeva. Dilnoza. Dilnoza Siyamiyeva. Siyamiyeva. Yor yorlar. Aytmay qulog'imga bor. Yaxshi. Klassika va Sherali Jo'rayev deb javob bergan ekansiz. Dilnoza Siyamiyeva haqida bilmasiz, hozir bilib oldingiz. Yo, uni bilardim. Просто bular mashinamizda doim Sherali va shunaqa maqomlar eshitamiz deb ishongan. Davom etamiz. Ma'ruf aka rejissyorlar yoki aktyorlar deb so'ralibdi. Aktyorman. To'ppa to'g'ri javob aktyor deb javob bergan ekanlar. Yoshlikka qaytsangiz, bo'ydoq yigitga aylanib qolsangiz, yana Masudopani tanlarmidingiz? Tanlayman. Tanlardilar deb javob berdilar. Masudoxon, xo'sh, galdagi savolimiz, qaysi pallada xotirjamsiz? Tong yoki tun? Tunda. Nimagadir Masudoxon tong deb aytdilar. Tun bilan tongim aralashib ketgan. Oralida o'sha. Tunni tong yo'lanadi deb aytaman. Ulanib ketgan. To'rlagacha, 4 yarimgacha o'tiraman. Sababi bitta, kitob o'qiyman shu. Ochgin to'q o'qiyman. 14 ta kitobni o'qidim hozir. Xo'yin. Endi 15-inchisiga o'taman, xudo xohlasa. Mana yoshlar o'rnak oling. Xo'sh, qay biri sizga osonroq, jim turib yig'lashmi yoki xandon otib kulishmi? Jim turib yig'lash. To'g'ri topganmilar? Ha, Masudopa ham. Aynan mana shu variantni tanlabdilar. Olqishlarni yo'llab qolamiz. Bir-biringizni juda ham yaxshi bilar ekansiz. Post tegmasin. Men ko'proq bilayotganman, albatta. Endi 100% hech kim bilmaydi baribir bir-birini. Lekin qisman bo'lsa-da, juda ham dunyoqarashlaringiz, fikrlashlaringiz va hayotga bo'lgan o'sha mehringiz, muhabbatingiz o'ta yaqin. O'ta yaqin. Bu bilan sizlarni tabriklaymiz. Rahmat. Endi yana savollar ketma-ketligida davom etamiz. Bilishimizga qaraganda, Muqimiy teatrida 2017-yildan buyon katta aktyorlar yangi asarlarda ishtirok etishmayotgan ekan. Bu qanchalik rost? Ben bilmiyorum. Ben 2017 yılında tiyatroda haydalganman. Haydalganmısınız yoki bo'shab ketganmisiz? Haydalganman. Nima sabab bo'lgan? Endi. Tan olishim martlik. Yo'q. 2017 yıl 10 sentyabr kuni ishdan ketganman. Shuning uchun bilmayman. Biz endi hozir ko'pchilik bilamizki, ijtimoiy tarmoqlarda juda ham hamma faolligini, hattoki san'atkorlar ham, bizni kuzatayotgan o'sha tomoshabinlar ham, muxlislar ham ko'proq ma'lumotni tabiiyki ijtimoiy tarmoqlar orqali olishadi. Adashmasam, ko'p bo'lmadi, siz ikkingiz ijtimoiy tarmoqda intervyu berdingiz va yaqinda bir ma'lumotni eshitdimki, sizlarni o'sha intervyuingizga O'zbekiston xalq artisti Mirza Azizov fikr bildiribdilar, ya'ni direktor sifatida. Mana shu murojaatni yoki mana shu videoni ko'rdingizmi o'zingiz ham? Ko'rdik. Ko'rdik. Fikringiz qanaqa? Birinchidan, men nimaga intervyu anaqa YouTube'ga nima berganman, intervyu berganman. Lekin birovni nomini bir og'izdan gapirmaganman. Maqsud Otajonova, Sharif Qayyumov deb hech kim aytmaganman. Men bor yo'g'i qilinayotgan noto'g'ri ishlar to'g'risida gapirib fikr bildirib ketganman. Lekin hozir siz aytgan inson u meni nomimni gapirib meni qoralab tashlagan. Sha'nimizni bulg'ab tashlagan. Sha'nimizni bulg'ab tashlagan, bemalol. Bulg'aysa bulg'ayib, bulg'ab undan nariga o'tib ketsin. Men Mirza to'g'risida bir og'iz gapirmaganman. Bundan keyin ham gapirmayman. Bu uni shaxsiy fikri. Men qayerda kamchilik bo'lsa, kamchiligini umumiy qilib gapiraman. Men bitta odamni yuzigimda o'zim to'g'ri gapiradigan insonman. Mana gapiribdi, Ma'ruf aka u, Ma'ruf aka bu, qisqasi nima bo'lsa ham
Mayli, ben yomon insonman. Lekin bu Maqsud Otajonovga ham qattiq gaplar qildi. Gapirsa bu shaxsiy fikr. İnsonni dünya qarashini, insonni rahbar sifatida. Rahbar sifatida xodimlariga bo'lgan nima yomon niyatli gaplarini hammasini o'shanda bilib oldim. Agar men rahbar bo'lganimda bo'lmoqchi emasman, rahbarlik kerak emas. Rahbar bo'lganimda, men rahbarman, oilaning rahbariman. Oilada xotinimmi, o'g'limmi, qizimmi, navaramma, 5 ta navaramma hammasini shunaqangi gapiraman, shunaqa tarbiyalayman, birontasini so'kmayman. Hammasi men uchun asal qizim, asal bolam, shakar bolam, qo'shiq aytib beraman, bilmagan bo'lsam ham, impala impala gapirib qo'shiq aytib beraman. Mana bu mening bolagan bo'lgan tarbiya. Rahbar ishxonasidagi har bir xonimiga baribir ichida 1000 g'arazlik bo'lsa ham yaxshi gapirish kerak. Yaxshi gapirib, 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 gapirib shunday ishlatish kerakki, u odam ertaga rahbarni sevib qolsin. Men shuni xohlayman. Men Mirza Azizov qancha gapirgan bo'lsa gapirsin. Nima degan bo'lsa ham, u uni shaxsiy gapi, shaxsiy ishi. Men mana shuncha yuragimga olmayman. Unga qo'shilib qanchadir odamlar ham bilmagan odamlar gapirib yubordi, men bir og'iz yozdim. Singlim kelib men bilan bir rov uchrashib keting dedim. Men sizga bir og'iz gapim bor. Men yaxshimanmi, yomonmanmi, men bilan yuzma-yuz gaplashing. Insonni bilmasdan turib nima qilasan? Birovning gapiga quloq solib turib, yomonlashgan nima haqqing bor? Sen kimsan degan savolni berdim. Kimsan? Tepada bor, hamma narsani ko'rib turibdi. Men yomon bo'lsam yomonligini chekating. Teatrdan ketishimning sababi shu. Men shartda gapirganman. Majlisda turib kimga qarab gapiryapsiz? Aka, mangami, bungami, ungami 254 ta odamni undoq qilasizlar, bundoq qilasizlar emas. Toroni Nomarov, sana aybing mana shu shunaqa. Ket teatrdan desa, indamay ketaman. O'shalar gapirganda qissasi yoqmadi. Yoqmasa nima bo'pti? Men keraksiz aktyor ekanman. Xalq menga bo'lgan mehri, xalq meni yaxshi ko'ryapti, o'ylagan rollarim bilan. Bo'ladi, menga rahbarlar meni yaxshi ko'rmasin. Keragi ham yo'q. Men shunaqa insonman. Mana shu Xudo meni shunday yaratdi, shunday yuraman. Yomonligimdan Italiyaga borib keldim-da. Amir Timur bilan borib Italiyada Venetsiyansi anaqa festivalida katta-katta o'rinlarni olib, mukofotlar ko'tarib keldim. Yomonligimdan mana shu. Turkiyani ko'rib keldim. Dunyoni eng zo'r aktyorlari bilan Vincent Cassel degan aktyor, Armando Asante degan aktyorlar bilan birga o'sha yerda yashab, o'ynab, ijod qilib, premyeralar qilib, qizil yo'laklarda yurib 4000 haligi jurnalistlar qat ishida gerdayib ishlardan chiqib keldim. Yomonligim ben shu. Lekin menga bu gapirayotgan gaplar gapiraversin. Ahamiyatsiz. Ahamiyat yo'q. Men shunday oldim, shunday tashlab qo'yaman. Tushunarli. Yomon bo'lsam, Xudo meni o'zimni jazolaydi. To'g'ri. Lekin Mirza Azizov to'g'risida men mana shuncha gapirganim yo'q, bundan keyin ham gapirmayman. Ilohim rahbarlik qilsin muqim teatrda. 100 yillab rahbarlik qilsin. Xudo umr bersin, mazza qilib ishlaversin. Men o'sha teatrda 36 yil umrim ketdi. 20dan ortiq spektakl qo'ydim. Endi bormayman. Hamzu Umarovni taqdiri menga qaytib keldi. 62 yoshda tushuni teatrdan chiqarib yubordi o'sha odamni. Men 60 yoshimda chiqib ketdim. Lekin ko'chada yurganim yo'q. Balki yaxshilikka xizmat qilayotgandir. Hamma yaxshilikka bo'ladi. Yo, teatrdan ketganlar kam bo'layotgani ham yo'q. Yomonligim. Ijodkor odam har ijodkor odam hamma joyda kerakli. Ertaga siz chaqirasiz meni. Marbaga bitta serialda bir cho'pon bor, o'ynab bering. Bu yoq chaqirasiz. Marbaga bitta yomon odam bor, o'ynaysiz, sen o'ynayman deyman. Marf aka, bilishimizga qaraganda siz nafaqat O'zbekistonda, balki Rossiyada ham tahsil olgansiz. Ko'rinishingiz, hattoki ovozingiz ham o'sha jangari filmlarga juda ham mos tushadi. Nimaga shu chet davlatlari bilan hamkorlikda kinofilmlarda ishtirok etmagansiz yoki ishtirok etganmisiz, bizga yetib kelmaganmi? Rossiyada Svet Salamandra deylik, Kaltakesak izidan.
Bunda 12 serialda oynadım. Serialda? Anca buldum. Juda katta narsada oynaganman. Kim Zyuz degan filmi var onun, onda oynadım. Medne Sonce deydi, onda oynadım. Rossiya filmi. Rossiya bilan bora shartnoma tuzib keldim. Martda 24-chi martda shu yil ketishim kerak edi. Menga shu sababdan karantinga qolib keta olmadim. Ular bilan 1 yillik shartnoma tuzib kelganman. Borib o'sha yerda Propavshaya jenshina degan filmda bir yaxshigina rol beruvdi. O'zi to'g'risi maqsadim 1-2 yil o'sha yerda ishlab rol faqat kinoda o'ynab keyin kelishida bunu Xudo yoqtirmadi shekilli o'rtaga karantinni qo'yib qo'ydi, ma'ruf ketmaysan degan bo'lsa kerak. Qoldim shu bilan. Mana endi Xudo xolisi yo'lni ochilib qoldi, balki Alloh nasib. Nasib qilgan bo'lsa boramiz. Albatta. Biz yaxshi bilamizki, endi sizni ijodingizni hurmat qilamiz, yaxshi ko'ramiz, muxlislaringizdan birimiz. Sohibqiron Amir Timur obrazini maromiga yetkazib gavdalantirgan va shuning bilan birga xorij kino ijodkorlari bilan hamkorlik qilish baxtiga muyassar bo'lgan baxtli ijodkorlardan birisiz. Aytingchi, bu obrazni gavdalantirish sizga qiyin kechmadimi? Ya'ni cho'chigan bo'lishingiz ham tabiiy-ku. Yo'q, cho'chigan. O'ziga yarasha mas'uliyatlari bor. Mana bilasizmi, bitta narsam mana shu Amir Temur o'ynashimni xayolimga ham keltirmaganman. Men hech kimdan yashirmayman. Men ozgina kayfiyatim uchun spirtli ichimlik ichib yurgan odamman. Ozgina. Uni hozir tomoshabinlardan tanishlarim ko'rib turib kuladi ham. Men o'zim yoshligimdan sport bilan shug'ullanaman. Amir Temur o'ynashimdan oldin bilasizmi, 12 yil oldin bu narsalardan voz kechganman. Shu ichkilikdan. Taqdir taqozosi bilan shu narsa bo'lib qoldi. Bahodir Yo'ldoshev o'sha hozir Amerikada yashaydi. U juda ham yaxshi zo'r operator va zo'r rejissyorligini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Chaqirib qoldi, borib. Xuddi mana shunday o'tiribmanda Bahodir kirib keldi. Men endi tanimayman u bolani, to'g'risi. Yonimda o'tirgan dadasi Baxtiyor aka. Ali o'g'lim keldi dedi. Ey Shahnoza, men studentim bo'ldi. Ma'rifa kana keldi. Endi qaradim, bo'ldi. Boshqa uy orqamdan baqirib yubordi. Ruschalab, "Ya nashol" dedi. Topdim dedi. Bir nigohni o'zida. Ha. So'rashdik. Bir minutga tashqariga dedi, chiqdim. Mana shuni kamerani oldi. O'nga va shapka Aşe kara bir şey var dedi. Hop dedim. Çünkü makro kopya da şunu al. Şu espasi dedi. Turmuş orta ama var oldu çünkü ya. Karay. Uzun borma gelme. Uzun Farg'onada siyom kedeydim ben. Yürüyün borma gelme. Bugün cevabını etemem. Oynayız mı? Kim oynayışını bilmiyorum ben hala. O nasıl şuna kadar bizde katta proyekt dedi. Keçesi 12'de aşağıda oturup televizyon koru oturumuz. Telefon qildi bunga, ruscha gapirdi, ma'ruf aka ruscha gapiryapti dedi, xo'p olib, ha da, desam, Bahodir o'zi, ma'rufga vas pozdravlayman, tabriklayman seni. Sen Amir Temur roliga o'tding, seni qabul qilishdi dedi, bo'ldi, boshqa hech narsa. U paytda Amerikada kunduzi bo'lar ekan, to'g'ri. Kechasi. Men ertaga seni kutaman, kiyimlaringni bir kiyib ko'rgin dedi. Shunaqasimi, u hech qanaqa bir narsa yo'q, bu insonning ichidan bu sevinç ko'z yoshida keldi da. Tavba. Rolni shuncha rol o'ynadim-da. Biron marta bu narsa bo'lmagan, lekin bu xabarni eshitgandan keyin bu bali albatta xursandchilik. Albatta. Qissasi ertasiga borib, kiyimni kiyyapman. Avvalo meni kostyum sexidagilar nazar ilmadi. Nima kelding dedi. Ruscha gapiryapti. Mana shunaqa Amir Temurni kiyimlarini kiyishim kerak ekan desam, ensasi qotgandek Pajlasta, mala dedi. Qisqasi kiydim. Hammasini kiyyapman. Oyoq kiyimman. Men uchun tikilgan 43. Hamma narsa razmer. Bosh 57 toji. Shunday kiysam men ichidagi 4 ta xalati ustidagi choponni shunday kiyib bunday chiqsam mana e'tiborsiz kutib olgan kostyum sexidagilar. Ishonasizmi 180 gradusga shunday o'zgardi. Это Неужели вы Маруф, деда?
Ayta ya dedim. Ben resim görüşüm kereyat kısası resim gördü. Bahadır yoldaşı gücünatta. Bahadır resimini gördü. Pastiga okey dedim yaz vardı. Barof спасибо. Вы извините, bizi keçirin. Ma kirishda Amur Timur boyu balam bo'lganda o'ylovdik. Sen boyun kichkina dedi. Kichkinadan ehtiyot bo'lgin dedi. Keyin mana tobitida yotdim. 1.68. Lekin Xudo kuchdan, yurakdan bergan mashinada tobit 1.68. Men 1.74-man. Birinchi siyobga o'zi tobitdan boshlangan. O'shanda boshlari qo'rqib, yuraklari yo'q. Keyin men uncha qo'rqmayapman atrofimda. Marfaga qo'rqmaysin deb men qo'rqaman. To'g'raman shunda yotdim, yetibganda qissasi azgina qoldi, oldi. Fotosessiya bo'ldi. Bo'ldi shu bilan 7 oy siyobga bo'ldi. Har kunim maroqli bo'lyapti, har kunim mazza. Tarixda qolyapsiz chunki. Bütün dünya aktörlerimiz. Xivada olyapti. Xivada ishonasizmi odamlar muzeyini odamlari Gerasimov chizgan rasm bor ekan. Amir Timur to'g'risida. Men mana shunday tursam, yasulli dedi. Sammaykim dedi. Va alaykum assalom. Mana shuni shu yerga yoningga qo'ysam maylimi dedi. E yonimga o'sha Gerasimov chizgan rasmni qo'ydi. E o'sha solishtiryaptimi sizni? Kelamiz solishtirib. Yasulli o'xshadingmi dedi. Bilmadim, sizlar ko'ringlar. E o'xshatyapti. E haqiqatan olib qarasam endi albatta u 69 yoshlikdan endi u bari skeletdan sizga, lekin juda ham o'xshaydi. Qovoqlar, burun, peshona, yelkalar, qo'llar endi u baquvvat marbir. Lekin shunaqa o'xshayapti. Ular o'sha yerda 2 oy bo'lgan bo'lsa, Xivada mana shunaqa bo'ldi. Hozirgacha borib qilsam, avval yashulidirdi, hozir Timur bobo deyapti. Ana. Undaki Samarqanddagi turistlar kelib, mana yolg'on bo'lsa, tepamda yaratgan turibdi. Turistlar kelib turib, mani kiyimimda mana shunday tiz cho'kdi-da, choponim o'pibdi. O'sha Amir Timur choponini. Ey tarjimon turibdi, Marp aka. Siz bilan biz bilmaydigan tarixni biladi bular dedi. To'ppa to'g'ri. Amir Timurni bular boshida ko'taradi dedi. Eslat yo'q, rahmat. Sen kiyo, sen kiyo deb ruscha bo'lsa, qisqasi o'zini bir narsa qilib ya bular Avstriyadan kelgan bular dedi. Qisqasi Samarqanddagi syomkada hamma turistlar tamirlandi yurtdi. Biz o'zimizgilar ba'zilar kelib, qaysi boy o'ynayapsiz deyapti. Mayli dedim, nechun. 7 oy bo'ldi. 7 oy syomka bo'ldi, maza qildim. Aytyapman, har bir kunim maza bo'lyapti. O'sha yerda ko'rdim Gollivud aktyori Armand Asante. Ben Ulug'bekni o'ynayman. Aslında onu Amir Timur'a probaga olgan ekan. Ben Ulug'bekni o'ynayman dedi. Endi u Armand Asante burun, peshona bir xilmiz, yuzimiz cho'ziqli. Nabiram o'ynayapti Ulug'bekni. Faqat u oq variant. U bo'yi balandroq menda. I qayerga borsak ham I am grandfather deb tanishtiryapti. Italiyaga borib ham Italiyada Armand Asante'ni chaqirdi, gapirib-gapirib, Angry Faze ma'ruf deb polni to'liq ma'ruf Otajonov deb chaqirib, oldiga chaqirib olyapti, butun dunyoni Gollivudda aktyorlar, rejissyorlari turibdi. Bilasizmi, ularni bitta mana shunday qarsagi menga umr bag'ishlaydi. Lekin bilasizmi, hozirgacha o'sha otda yaxshi ko'raman, o'zim otda yurishni yaxshi ko'raman. Hozirgacha otda shug'ullanish tashlamayman, qilichni ham tashlamayman, kitobini o'qiraman. Bu menga yana nasib qiladimi, yo'qmi bilmayman, lekin niyatim Amir Timurni 60 yoshdan 69 yoshgacha bo'lgan davrni o'ynash. U aynan Turkiyaga borganlar, u Hindistonga borganlar. Ana o'sha yerdagi janglari, otda yurishlari, kaskadyorlar albatta ishlaydi, lekin o'sha davr nasib qolar degan ma'noda o'qiraman. Bu o'zim uchun foyda. Tarixi avlod kim ekanligini bilish. Lekin yonimda yurganlarga hammasiga sen Amir Timur avlodisan. Hozir zamon sal o'zgardi deyapman. To'g'ri gap. Qo'rqmasdan gapir, to'g'ri gapir, to'g'ri yashavergin. Orqamdan gapirma. Orqamdan tosh otma. Men eng dunyoda qo'rqmanim orqamdan pichoq urgani.
aslında pıçak ursayam, uşandım himoya kılalama. Hmm. Lekin şimdi ben vakt var ki himoya kılalmasayken sizde. Bu hazırlık hayatımda şunakayı arkamdan pıçak urganlar nanım mı yiyip, tuzum mu yiyip, hemen asam mı? Benden azıka alıp, terbiyem mi alıp, aktörlük tamamen ne mi bu sahamasını örgatıp, yok reisörlük tamamen ne mi bu sahamasını örgatıp, kaskadyorlukdan, klişvazlıkdan, hamasından örgatıp durgan adamlarım ortamdan gelip bir şey onu şuna kasan şey yaptı. Ağrısayan, uzunma hiç nese bilmeyen de kılıp, ertelip duramam, jar stadyona geçip gitmem, şugullanmam, yana kaydıp gelemem. Hiç kimge yamanlık kılışı istemeyim ben deyim ben. Ben hamaga hamaga hamaca deyim ben. Eğer ben şuna kadar hayatta yaman adam olsam, Xudo jazoimni faqat o'zimga bersin. Bolalarimga, nabiralarimga umuman tegmasin. Men shunaqaman. Lekin baribir bu qumiy teatri mana eng asal joyim. Institutni bitirib kelib Lutfxon ayalar davrida ishlagan odamman. Hozir endi ketgan bo'lsam ham, lekin baribir nima deydi, yurak tortadi. Ma'ruf aka, endi siz mana shu hozir teatrni eslayapsiz. Har holda sizni eng go'zal daqiqalaringiz, baxtli onlaringiz hamda sizni o'sha muxlislarga tanitgan, sevimli qilgan, ardoqli qilgan maskan u. Hozir gaplaringizdan bir narsani tushunib yetdim. Sizni hayotga bo'lgan mehr-muhabbatingiz, shijoatingiz hali ham kuchli. Hali sizni o'sha oldingizga qo'ygan yuksak maqsadlaringiz bor. Demak, siz hali ham izlanishdasiz, intilishdasiz. Bu borada sizga kuch-quvvat, omadlar tilab qolamiz. Rahmat. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan studiyamizga tashrif buyurganligingiz uchun cheksiz minnatdorchilik bildiramiz. Bu yog'iga ham yangidan yangi rollarda sizlarni ko'rishdan har doim xursand bo'lamiz. Qaysidir ma'noda bugun sizlarni boshqacha o'zimiz uchun kashf qildik. Mana shu oilangizga, ijodingizga, o'zingizga aslo yomon ko'zlar tegmasin. Omonlikda ko'rishguncha. Rahmat. Sog' bo'linglar. Omonlikda omon bo'linglar. Omon bo'ling.